Assalomu alaykum aziz do'stlar. Video montaj dasturimizning navbatdagi 4-chi qismiga xush kelibsiz. Demak, bugun sizlar bilan Movavi dasturimizda musiqalar bilan ishlash va logotiplarni videomiz ustiga qo'yishni ko'rib chiqamiz. Demak, mana video montaj dasturimizga kirib oldik. Agarda bundan oldingi videolarni yaxshi ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib yaxshilab o'rganib olishingizni maslahat bergan bo'lardim. Sababi bir-biriga juda ham bog'liq va o'xshash jihatlari ko'p. Bir-biriga ulangan holatda video darsligimizni chiqaryapmiz. Demak, mana bizga o'sha videolarimiz va logotip va musiqalarimiz kerak bo'ladi. Bu yerda xromaga yana keyingi darsimizga qoldiramiz. Hozir bu darsimiz ham o'zi birozgina kattaroq mavzu bo'ladi. Birinchi bo'lib videolarimizni terib olamiz har doimgidek. Va mana shuda videoyimizni terib oldik. Keling, 4 ta qilib qo'yamiz. Mana videolarni ham oldingi video darsligimizda kesishni o'rgatgandik. Kesib, sal kichikroq qilib olamiz. Va bu yerda hozir biz musiqa bilan ishlashimiz kerak. Demak, birinchi bo'lib bu yerga musiqa qo'yishimiz kerak bo'ladi, ya'ni MP3. MP3larni men tayyorlab qo'yganman. MP3larni hozir mana bu yerga ushlab turib yuborsak, shu joyga qo'yiladi. Tepaga qo'yishni iloji yo'q. Mana o'zi ko'rgan bo'lsangiz, bu yerda musiqa tonini logotip turgan. O'zi faqatgina shu yerga qo'yishga ruxsat beradi. Mana biz uni qo'yib oldik. Agar sizda qandaydir effekt bo'ladigan bo'lsa, yana pastga qo'yishingiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bunda hozir siz yoniga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun bu yerdan plusni bosib va bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, video qo'yish, audio musiqalar qo'yish va tekstlar va o'sha logotiplar qo'yish. Biz bundan musiqa qo'ymoqchi bo'lsak, musiqani tanlab olamizda va mana birdaniga ikkita musiqani qo'ysak bo'ladi. Ya'ni bittasiga to'liq musiqa va ikkinchisiga har xil effektlar yoki qanaqadir ovozlarni qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Hozirda bizda bitta kerak bo'ladi. Mana hozir ko'ramiz. Shu tartibda musiqamiz shu qo'shiqqa moslab, videolarga moslab turib qo'shiqlarni qo'yib ketishimiz mumkin bo'ladi. Effektlarni ham xuddi shunga o'xshatib, effektlar ham qo'yib ketsak bo'ladi. Bu yerda o'sha oldingi videomizda aytib o'tganimizdek, o'ziga mos effektli musiqalar bor edi. Mana buni oladigan bo'lsak, buni mana o'rtasiga qo'yadigan bo'lsak, bu effektli musiqa. Hozir buni ko'ramiz. Bundan oldin buni o'chirib qo'yishimiz kerak, bu yaxshiroq eshitish uchun. Buni o'chirish uchun bu yerdagi shunchaki ovozini o'chirib qo'yish uchun bu yerdagi musiqani ovozini bosib qo'ysak, bu hozircha ovozi chiqmaydi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ko'rdingizmi? Bu boshqacha ovozda hozir animatsiya bilan o'tdi. Va bu yerda yana o'sha boshqacha musiqali effektni ishlatib ko'ramiz. Mana suvga o'xshagan tovush chiqdi. Va yana ko'ramiz. Mana buni ham ishlatib ko'ramiz. Ya, bunda hech qanday tovush chiqmadi menimcha. Biz yana ko'rib chiqamiz. Mana buni ishlatib ko'ramiz. Voy, judayam seri shovqin. Buni birinchi videoyimda o'zim montajda ishlatib ko'rgandim. Buni ovozini ham pasaytirsak bo'ladi, ya'ni ustiga bir marta bosganimizdan so'ng bu yerda mana ovozi chiqadi. 2 marta bossak shunaqa alohida oyna ochiladi va bu yerdan ovozini pasaytirib qo'ysak bo'ladi. Mana ovozi anchamuncha pasaydi. Va endi buni ovozini qaytaramiz va yana bir bor eshitib ko'ramiz. Effektlari bilan eshitib ko'ramiz.
Demak, eshitganingizdek, buni ovozi birozgina bizga pastlik, balandlik qilyapti, ya'ni musiqani ovozi. Musiqani ovozini ikki xil yo'l bilan pasaytirsa bo'ladi. Ya'ni strelkani mana shu palasani ustiga olib kelganingizda, TV-ga va pastga strelka chiqadi. Sichqonchani chap tarafi bilan pastga sursangiz, ovozi pasayadi. Mana e'tibor bering. Oldingidan ancha ovozi pasaydi. Endi buni undan ham pastroq qilsak bo'ladi. Mana o'chirib ham qo'ysak bo'lar ekan, 16. Hop, bizga 12 ham bo'ladi. Endi ushbu musiqani ovozini ikkinchi yo'l bilan pasaytirishni ko'rib chiqamiz. Demak, bu yerni bosganingizda faqatgina musiqani so'zlamalar chiqadi, ya'ni bu sariq rangda, atrof sariq rangda ramkaga o'ralgan holatda ushbu so'zlamani nastroykani ustiga bosasiz va bu yerda ko'rishingiz mumkin ovozlari va har xil effektlar, berishlar chiqib keladi. Bu yerda biz ovozini pasaytirishimiz mumkin. Mana ikkinchi yo'li bu. Ovoz pasaytirish yo'li. Avvalgidan juda ham pastroq bo'lib ketdi. Agarda biz buni ko'tarib, buni pastlaydigan bo'lsak, mana bu 100 holatda turibdi. Bu yoqdan pasaytirdik, ya'ni biz tag qismidan, nastroykadan past. Ana shunday qilib o'zingizga moslab, shu holatda o'zingizga moslab audioni so'zlab olasiz. Hop. Bu yerda biz musiqani cho'zishimiz mumkin ekan. Judayam sekinlashib qoladi mana. Bizga bu holat kerak emas. Agarda sizga shu holat kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni musiqani tezlashtirib yoki sekinlashtirish kerak bo'lsa, shu joydan mana skorost degan joydan qilasiz buni. Xo'p, endi bu bizni musiqamizni tugashi va boshlanishini ovozini pasaytira va ko'tarib beradi. Ya'ni keling, shu joydan biz video tugashiga musiqani kesib tashlaymiz. Shu yerda qaychini bosamiz va bu tarafini o'chirib tashlaymiz. Mana o'chirib tashladim. Endi faqatgina bu taraf qoldi. Endi ovozini biz shu joyda birdaniga tugab qolmasligi uchun, sekin pasayib tugashi uchun buni ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Mana e'tibor berganingizdek, donalari pastga tushyapti. Va endi eshitib ko'ramiz. Mana ovozi avvalgidan ko'ra pasayib ketdi. Agar bu uzun holatida bo'ladigan bo'lsa qanday bo'lar edi? Birdaniga to'xtab qoldi. Demak, bizga o'sha pastroq bo'lsa musiqa, ya'ni ham sifatli video bo'lgan bo'lardi. Sekin astalik bilan o'chdi. Shu tartibda bosh ham xuddi shunday. Bizda hozir boshi sal beshovqaroq, ya'ni sokinlik bilan boshlangani uchun, unchalik bilmasligi uchun biz birozgina bu tarafini qisqartirib, sizlarga eshitilishi uchun qisqartirdim bu tarafini. Mana. Bu taraf ham juda ham baland. Mana hozir eshitamiz. Shunchaki boshlanib ketgan. Demak, buni pasayib, sekin astalik bilan ko'tarilishi uchun xuddi shu tugmani 3 sekund qilib qo'ysak, 3 sekund astalik bilan ko'tarila boshlaydi, ya'ni ovozi ko'tarilib boradi. Agarda siz o'rtasida xuddi shu amalni qo'llamoqchi bo'lsangiz, ya'ni o'rtada video qanaqadir effekti bor. Shu effektga musiqani ovozini pasaytirishini xohlasangiz, bu yerga ham xuddi shunday ovoz sozlashini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun xuddi shu joydan kesib olamiz. Va mana kesib oldik. Endi ushbu videoni o'zini bosamiz va mana sariq qaramkaga oldi va buni tugashini ham 3 sekund qilib qo'yamiz. Va bu yoqdan ham ulangan tarafini 3 sekund qilib qo'yishimiz kerak, ya'ni boshini. Hozir 2 ga bo'lib oldik video musiqani. Mana endi eshitib ko'ramiz.
Mana bizda hozir effektga kelganda pasayib va yana ko'tarilib ketdi. Shu tartibda agarda sizga shu joyini ham qilish kerak bo'lsa, kesib uni hozirgidek amalga oshirasiz. Mana e'tibor bersangiz, ikkinchisi oxiri, tugashi, ya'ni birinchisi boshi. Ya'ni boshini og'zini o'sha pasaytirib ko'tarish belgilari. Bunda ham xuddi shunday qildik. Demak, ana musiqalarni ham sozlashni ko'rib oldik. Endi biz bunga bu yerga logotip qo'yishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni biz oddiy PNG formatdagi logotipni topishimiz kerak yoki bo'lmasam o'zimizda PNG formatdagi logotiplarimiz bo'lsa, ularni shu joylarda ko'rsangiz, yoshlar telekanali yoki qanaqadir Zo'r TV mi yoki umuman har xil YouTube kanallarda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda logotip yoki bu tarafida turli xil o'zlarini logotiplarini qo'yib qo'yishadi. Biz ham xuddi shunday logotipni qo'yib ko'ramiz. Demak, mana men PNG formatdagi rasmni yuklab olganman. Demak, hozir bu joyga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana olib qo'yamiz. Demak, bu joyga mana ko'rganingizdek, hozir ko'k joy faqatgina o'rtaga yondi. Demak, biz bu yerdan hozir logotip uchun alohida joy olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana davovik trek titor. Titro. Xuddi shuni bosganimizdan so'ng mana bizga alohida oyna ochildi. Yo'q, bu emas ekan. Bizga video kerak ekan, ya'ni davovit trek video. Mana endi bizga mana logotipimiz qo'yiladi. Ya'ni buni tekstga emas, ya'ni tekst liniyasiga emas, faqatgina video liniyasiga qo'yishimiz mumkin ekan. PNG formatdagi rasmlarni ham, hattoki hammasini. Demak, mana qo'yib oldik. Endi buni biz qo'yadigan joyimizga, ya'ni o'sha burchagimizga moslashtirib, kichiklashtirib olishimiz kerak. Mana kichiklashtirib oldik. Hozir bu yerda yaxshi ko'rinmayapti. Buni birozgina kattalashtiramiz. Musiqani o'zini hozircha biz o'chirib turamiz. Va mana mana e'tibor bersangiz, bizni logotipimiz turibdi, ya'ni hech qanaqa to'r burchak yo aylana ramkada emas, PNG formatda. Demak, endi buni biz bu tarafga olishimiz kerak. Qanday qilib olamiz? Ustiga bossak ham, bu yerga bossak ham bo'lmaydi. Faqatgina biz buni sariqqa belgilaganimizdan so'ng bu yerni bosib, buni bosganimizdan so'ng bizga alohida ramka olib va buni qimirlatishimiz mumkin bo'ladi. Mana e'tibor berganingizdek, bu tarafga ham o'tkazib qo'ysak bo'ladi. Bu yerdan, xo'p. Mana 5-chi chiziqdagi 5-chi yozuv. Nelojenni. Ya'ni sizda inglizcha bo'lsa, boshqacha yozuv bo'lishi mumkin. Mana endi bu tarafga olib oldik. Va mana yana startni bosadigan bo'lsak, mana bu tarafimizda turibdi. Agarda bu tarafga olmoqchi bo'lsak, bu tarafga qo'yib olsak bo'ladi. Agarda logotipni siz yon tarafga cho'zmoqchi bo'lsangiz, ya'ni pakanaroq qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu tartibda formatini ham o'zgartirsangiz bo'ladi. Lekin bizga o'zin holati yaxshiroq edi. O'zin holatiga qaytarib qo'yamiz. Mana Ctrl Z tezkor tugmalari bilan orqaga qaytarib oldik va ko'proq o'ng yoki chap taraflarga qo'yishadi. Mana ko'proq chap tarafga qo'yaman. Shu yerga qo'yib joylashtiramiz. Mana logotipimiz turibdi. Mana animatsiyaning ovozi. Shu tartibda birma-bir qo'yib kelsak bo'ladi logotiplarni ham. Shunaqa qilib bu videoyimiz tamom. Agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosish esingizdan chiqib qolmasin.